Assalomu alaykum, hormanglar. Umringiz uzoq bo'lsin. Ko'rmaydi demoqchi edim. Yoshlardan ko'pini ko'ring. Baxtiga. Akam baxtiga. Sog' salomat bo'ling. Og'ir kunlarimda yelkangni tutding. Hech ham nolimading, g'amlarni yutding. Mani dardim deya o'zni unutding. Baxtimga bor bo'lgin, bor bo'l ayolim. Baxtimga bor bo'lgin, munis ayolim. Baxtimga bor bo'lgin, bor bo'l ayolim. Baxtim bor bo'lgin, munis ayolim. Otam har so'zini hikmat deb bilding. Onamning poyini jannat deb bilding. Otam har so'zini hikmat deb bilding. Onamning poyini jannat deb bilding. Sabr qilishlikni menga o'rgatding. Sabr qilishni menga o'rgatding. Sabri tog'day mehri bitmas zilolim. Baxtimga bor bo'lgin munis ayolim. Mani duo qilgan shirin hayolim. Baxtimga bor bo'lgin, bor bo'l ayolim. Mani duo qilgan shirin hayolim. Baxtimga bor bo'lgin munis ayolim. Mani duo qilgan shirin hayolim. Baxtimga bor bo'lgin munis ayolim. Umringiz uzoq bo'lsin. Ilohim, onalarimiz sog' bo'lsin, ayollarimiz sog' bo'lsin. Sizlar bor, dunyo go'zal. Sizlar bor, akamlar xotirjam yuribdi. Sizlar bor, chiroyli kiyinamiz. Sizlar bor, ishlarimiz yuryapti. Ilohim, davomiy bo'lsin. Ayollar hech qachon kasal bo'lmasin ona. Shunaqa yaxshi kunlar ko'p bo'laversin. Ha? Rahmat sizga. Aka ukalardan nechta opa? Uchta yigitlar, bitta singlim bor. Siz katta qizmi? Siz ha? Ha, ukalar qolgan. Yigitlar ha? Hozirgi ijro qiladiganim bo'lmasa mana sizni xabar oldim. Har zaman xabar olib, opa kamchiligingiz yo'qmi deydigan ukalaringizni nomidan. Na g'amim bor, na kamim bor, tashvishimga hakam bor. Maqtanaman hammaga, mening tog'dek ukam bor. Oilamda qayg'urib, doim yonimda turib, bizga kelajak qurib yurgan aziz akam bor. Yoshligidan birga o'sgan, qalqonim g'amdan to'sgan, dadam o'rnini bosgan, ukajonim ukam bor. Dadam o'rnini bosgan, ukajonim ukam bor. Jonimga jon ulagan, boshimizni silagan, bizga baxtlar tilagan, duogo'yim akam bor. Fayzli bosib qadam, yurishi xuddi dadam, onam ishongan odam, ming shukurki akam bor. Onam ishongan odam, ming shukurki akam bor. Akamdek mard aqdiyman, sultonlardek taqdiyman. Hammadan baxtliman, chunki sizdek ukam bor. Na g'amim bor, na kamim bor, mehribonim akam bor. Dadam o'rnini bosgan akajonim, opang bor. Dadam o'rnini bosgan akajonim, akam bor. Akalarimiz sog' bo'lsin, ukalarimiz sog' bo'lsin, ha. Hech qachon yo'qlashdan charchashmasin. Endi haligi aytadiku, biz ham juda ko'p aytadi onam, singillarni ko'proq yo'qlayveringlar, ko'proq yo'qlayver, Alloh bir bersang 10 qilib beradi deydi. Ilohim, o'sha yo'qlashlar yo'qolmasin, o'zbekchiligimiz yo'qolmasin, ha. Sizni ham yoshlaringiz yosh qo'shilsin, opa. Bunaqa yoshlardan ko'pini ko'ring, umringiz uzoq bo'lsin. Yaxshi kunlarda, xursandchiliklarda kelib sizlarni ham tabriklab, va to'ylarda ham, xudo xohlasa, ko'zdan ko'tarib yuravering. Endi ozgina bo'lsa ham ko'zdan yosh chiqdi, demak, bizni qo'shiq sizlar yuraginglarga ozgincha yetib olganini his qilamiz. Endi o'zimiz kelamiz, o'zimiz boshida bir yig'latib, safarda yurgan bo'lsa safardagilarni bir eslatib olamiz. Yaqinda bo'lsa yaqindagilarni bir eslatib, xursandchilikka xursandchilik qo'shamiz, o'zimiz yig'latib, o'zimiz kuldirib, xursand chiqib ketamiz keyin, xudo xohlasa. Umringlar uzoq bo'lsin. Hozirgi ijro qiladigan qo'shig'im onalar haqida bo'ladi. Ko'ryapsiz, faqat onalar haqida. Hozirgi ijro qiladigan qo'shig'im onalar haqida. Bunga o'tirib ham o'ynasa bo'laveradi. Agar ko'ngil bo'lmasa, joycha torliq qilib qolsa, tika turib o'ynasa ham bo'ladi. Umringlar uzoq bo'lsin. Hozirgi ijro qiladigan qo'shig'im sizlar uchun. Onalarimiz sog' bo'lsin. Bir o'ynab endi ko'ngilni yozasizlar, opa endi. Ha? Yakka yagonam mani, davlatim onam mani, yaxshi diyorim mani, jannatim onam mani, nurim chirog'im o'zi, himmatli bog'im o'zi, dunyodagi barchadan eng yaxshi rog'im o'zi, nurim chirog'im o'zi, himmatli bog'im o'zi, dunyodagi barchadan eng yaxshi rog'im o'zi. Mening mehribon onam, so'zlari darmon onam, baxtimga omon bo'ling, jonim onam, jon onam. Dadam bilan bizlarga, o'g'illarga, qizlarga ikki yonda bosh bo'lib kirib yuring yuzlarga. O'zingiz baxtim tojim, davlatim taxtim tojim, Makkayu Madinada bo'lamiz birga hoji. Mening mehribon onam, so'zlari darmon onam, baxtimga omon bo'ling, jonim onam, jon onam. Duo qilib qolmagan, og'risam qolmagan, umrini berib menga, xizmatga haq olmagan. Mening mehrisoy onam, badavlatim boy onam, 120 yoshda bo'ling erkatoy onam. Mening mehribon onam, so'zlari darmon onam, baxtimga omon bo'ling, jonim onam, jon onam. Mehribonim, saodatim, mehribonim, saodatim, saodatim yashatadi. Umrim shudur muhabbatim, umrim shudur muhabbatim yashatadi. Umrim shudur muhabbat, umrim shudur muhabbat, muhabbatim yashatadi. Ustimizdan geçti gülek, ustimizdan geçti gülek, Gülşah apa shirin tilak. Biz mehribon ailemiz, biz mehribon ailem, keling do'stlar deya kulak. Biz mehribon ailemiz, biz mehribon ailem, keling do'stlar deya kulak. Hammamiz yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Safarda yurgan ukamni ham omadlarni bersin. Mana shu nima bilan baxtli, saodatli bo'lsin, bolalarni orzu havaslarini ko'rsin.